rahmat eshitmagan hech joyingizda ochilolmaysizda. Qutlanmagan, olqishlanmagan joyingizda ona ko'rinib ketaveradi o'sha. Sizni rag'batlantirmagan ona ko'rinib ketaveradi. 30 yildan beri deylikki, kelyapti. Bu ne adolatsizlik. Kimlar qurboni bo'lyapti buni? Qurbonlarni silaylik. Eng kattasi o'zingiz qurbonsiz. 30 yildan beri Britniyani cheniyani yopib yashaylik. O'zingizni chunki ilk namoyon qilayotgan paytingizda kimdir o'zini ongida kuldi. Siz olqish kutgan joyingizda u kuldi. 30 yildan beri hamma jazolanyapti. Hamma. Sizni olqishlamagan hamma va birinchi o'rinda siz jazolanyapsiz. Noto'g'ri nimanidir qilib qo'ymaslik uchun hech qanday harakat qilinmaydi. Olqishga yetarlicha sazovor bo'linmagan joyda hech qanday harakat qilinmaydi. Yaxshi oylik berilmagan joyda ishlanmaydi. Yaxshi pul kelmaydigan biznes ochilmaydi. Siz birdaniga katta pullarga ishlashingiz kerak. Yaxshi joylarda yashashingiz kerak. Yaxshi ishlarga siz olib kelib ishlatish kerak. Chunki siz yana turklar gapi Allohdan bir qobiliyatli bo'lib yaratilgansizda qolganlarda yo'q. Bitta siz yaratilgansizda unday. Sizni sezishlari kerak sirazi shunaqa qobiliyatli ekansiz, senga mana jaraq domir. Ular sezish kerak. Sezmay qo'ysa, u kollektiv bilan chiqisholmay qolasiz. Chunki o'z sezmayapsiz, sizni qanday bir nodir tosh ekanligingizni. Onangiz sezmaganday. 3 yoshsiz, balki 5 yoshsiz, undan keyingi o'sha programma sabab undan keyingi hayot bo'lishga chiqarilganda, yaxshi yomonga chiqarilgan, oq qoraga chiqarilgan undan keyingi hayot. Undan keyin hammani harakati, so'zi yoki ochilish beradi yoki yopilish beradi. Kim teginsa u dushman. Birinchi o'rinda o'zingizga dushmansiz o'sha joyda. Shundoq hamma odamlardan yopinasiz. Chunki birinchi yopilish onadan ketyapti. Va bu juda katta yopilish. Endi ming ko'p qiling ham o'sha istochnik erimagani uchun ishlamayapti. Ko'plaringiz onaga ko'p qilasizmi? Dars eshitasizmi? Shartsiz sevgi qilasizmi? Ishlamayapti. Chunki o'sha bolacha og'rigan joyda o'tirib olgan. Tushuna olmaganidan u o'tirdi. Lekin o'sha bolacha hali ham yashayapti bu yerda. O'sha 3 yoshli, 5 yoshli qizaloq hali ham mana shu yerda turibdi-da. Shu joyi bilan qaraydi, faqat shu joyi bilan qaraydi. O'sha og'rigan, o'tirib olgan qizaloqcha qaraydi. Har doim hammaga. Ona bizani yer bilan ulovchi qismimiz, yerimiz. Yerga yopildimi, moddiyat yo'q, karyera yo'q. To'g'ri, daromadimiz otamizga bog'liq bo'lsa, odamlarga ochilishimiz, munosabatimiz natijasida pul keladi. Sizda talantlar ochiq, lekin kommunikatsiya onadan keladi. Men o'shani hisobiga hamma qurbon, siz ham qurbon. Qurbon pozitsiyasi va hammani qurbonga aylantirish. Hech kimni yaratuvchini ko'rishni istamaslik. Va hammaga o'zini tan oldirish, tan olinmagan davrlardan qochish. Ya'ni tan olinmagan emas, tan olinmagandek tuyulgan davralardan qochish. Bu asosan oiladan ketyapti. Oila a'zolarida kimda o'zini raqobatchi ko'rayotgan bo'lsa bo'ldi, ichki jang ketdi. Chunki u tan olmadi opani. Siz opasiz, iyerarxiya bo'yicha balandasiz. Uning hamma talanti, potensiali, mehri bor, nimasi bor bo'lsa nolga teng. Kichkina qizaloqchadan boshlab, undan keyin hammaga yoyasizda. Chunki hammani kirgizib yuborgansiz o'sha og'irlik ishiga. Borgan sari kengayib ketyapti. Borgan sari. Va o'sha hayoti buzar darajada, turmushni buzar darajada kengayib ketgan.